Qara, bu suv erkagi. Jin ursa axir bu odam-ku. Yo'q, bu mast suv erkagi ichib olgan. U murda, qara axir qimirlamayapti. U uxlayapti. Sen aqlda ozgansan, tezroq politsiya yoki tez yordam chaqirish kerak. Yo'q, agar ularni chaqirsak, u qo'rqib qochib ketadi. Qayerga qochadi axir u o'lik? Keyin ko'rmayapsanmi? Ikkita haligi oyog'i bor. Yo'q, hozir uni dumug'i chiqadi. Sen uni shu yerga tashlagansan, a? Ha, u Barsaga balet qilar ekan. Menga u Barsa zo'r dedi. Keyin esa men chidolmasdan uni shu yerga tashladim. La'natni manyak, boshimiz baloga qolmasa bo'ldi endi. Hey! Hey bro, bu yerga tur. Yordam shu yerda.